Assalomu alaykum akalarim, ukalarim, tinch misizlar, omonmisizlar? Siz Jasur O'z kanalini kuzatib boryapsiz. Sizlar bilan men Jasurbek. Zuhriddin do'stimiz yana sizlarga ish topgan. Har 15 kunda 65 ming rubl ishlasa bo'ladi. Bu degani bir oyda 130 ming rubl topsa bo'ladi degani. Videoni keng tarqalish uchun va Rossiyada sovug'ida ishsiz yurgan aka-ukalarimizga yetib borish uchun bitta like tugmachasini bosib qo'ying. Videoni oxirigacha kuzatib borib, videoga tushunib, ekranga chiqib turgan nomerga telefon qilib bemalol ishga borsangiz bo'ladi. Demak, videoni boshladik. 13 kunga. Assalomu alaykum, mardon, xarosh novost. Kor hasardar sklad yangisi gotovida. Dar koray kompletovchuk zbortik. Kor abyom joy hall registratash bepul. Pongarovlad oylik avans meten. Baroy zanako maldako hama kor has. Bora megre taksim ekne. Barami skaner, çöre skaner. پونزه روز بعد اولو که در پونزه روز ایسی تو شست پنجا زاره مردم میتونن کار کنن بیامای هر آدم هم زبه سرخی باشه اتمیش یتی می من آز ریال ناز سنه آلا لا اتمیش یتی می کنچه اگه؟ اتمیش یتی می 63500 aka, 63500 bu eski narxda bu. Siz misol uchun qancha ishlab topdingiz bir oyda? 130 ming aka. 130 ming. 65 mingda. 2 oy, 2 marta bo'lib olasiz. 2 marta olasiz. Sana oladilar. Mana. Sana ol, bir pachka kelgan-ku bu. Bu yo'q kamyasi. Mana mana. Ya'ni ozgina harakat qilsangiz bir pachka olasiz aka, har 15 kunda. Avvalambor assalomu alaykum. Zuhriddin Musofir kanalini kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz hammangizga xayrli tong deb qolamiz. Bugungi yana ajoyib yangiligimizni boshlaymiz. Iltimos, bu videoni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar, chunki hamma videoni eng qiziq joylari videoni oxirida. Chunki ish qanday, nima ish qilinadi, u yerda bolalar qancha oylik olyapti, hamma-hammasi videoni oxirigacha ko'rsanglar, hammasini joylab qo'yaman. Shuning uchun videoni o'tkazishga shoshilmaymiz. Men hozir qisqacha ma'lumot berib o'taman. Bu ish qayerda, kimlarni oladi-da? Bu ish Moskvada, metro Ozyornaya'da. Juda ko'pchilik meni taniganlar biladi. Ryabinova 45, Ryabinova 51 skalatida. Bizda odamlar ishlashyapti. Ya'ni bu metro Ozyornaya'da, 8-A liniyada. Skalatda komplet to'shik bizga hozir kerak. Yana kerak. U yerda bilasizlar ish obyomga minimum normativ bor. Mana u yerda ikkita skalat deyapman. Xohlang Ryabinova 45 ga boring, mana nomeri Ryabinova 45. Xohlang Ryabinova 51. Ikkita nomer qo'yganman. Ikkala skalatdan ustavlari bir xil. Yana telefon qilsanglar sizlarga tushuntiradi. Videoni oxirigacha ko'rsanglar hammasini o'zingizlar tushunib olasizlar. Razinsasi pashti hech qanday razinsa yo'q. Faqat mana bu Ryabinova 45 plus 4 gradus sal sovuqroq, mana bu Ryabinova 51 esa sal issiqroq bunisi. O'zingizlar borsanglar ko'rasizlar, mana brigadirlarning nomerlari, telefon qilinglar, boradi, ko'rsatasi. Sizlarga hamma narsani ish yoqsa, qaysi skalatga yoqsa, ikkalasiga borsanglar bo'laveradi. Ikkalasida ham uslovlar bir xil. Bu uslovlar qanday deydigan bo'lsangiz, videoni oxirigacha ko'rsangiz, hammasini tushunib olasiz. Unda bo'lsa qani ketdik, videoni boshladik. Avvalambor assalomu alaykum. Zuhriddin Musofir kanalini kuzatib borayotgan aziz obunachilarimiz. Hozir mana Ryabinova 45 skaladimizga keldik. Bu yerga oylik tarqatish jarayoniga kelib qolibmiz. Mana hamma hozir oylik olyapti. Qani ko'ramiz, kim qanchadan olyapti-da? Realni mana hozir men vidimizni ko'rdim. 15 kunga eng balandi 67 ming qanchadir-da? Bu eski oylikda, ya'ni oldin 2200 stavka bo'lganki, hozir 2750 stavka. Ana shu 2200li stavkada 67 ming rubl 15 kunga olyapti. Hozir o'shani jonli o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rasizlar. Realni bu. Ayollar 42 ming 57 mingdan 15 kunga tushiryapti. Mana shu metro Ozyornaya Ryabinova 45 skalatiga. Bu yerga aytib o'taman, bu yerda обязательно yana joy bor, kelaman deganlarga. Hozir men sizlarga mana pul olish jarayonidaman. Oylikda tarqatilyapti. Qani ko'ramiz. 50 ming oldingizmi? 41 ming oldingizmi? Nechi kunga? 13 kunga. 2 kun qatnoy bormi? 41 ming, ha? Normal. 13 kunga 41 ming bo'lsa, bir oyga 90 dan 100 olasiz-da. 12 kunga 20 8,5 ming, ha? Qahramon keldi-ku. Aka, buni bunday qilib qo'ying, YouTube'ga bunday qilavering. Mana 67 ming aka, qo'qib qo'yibsiz bor-ku. Mana skalatda mana shu metro Ozyornada ishlab 63500 bezohatdan 15 kunga 63 ming olyaptilar. Mana real nimani o'zingizlarga ko'rsatay shuni, baribir ishonmaysizlar deb keldim mana. O'zlari mana hozir sanab oladilar. Mana
Sana ol, bir parça kelgan ku bu. Mana. Yani ozgina harakat qilsangiz, bir parça olasiz. Aka, har 15 kunda. Gap yo'q lekin bor-ku. Mana 63 ming rubl pul. Daje bir parça 15 kunda bir parça olyapsizlar-da. Mana akamlar rasmga tushgan keldim bor-ku. 15 kunda bezovqatdan ishlaysizmi? Yo'qotmadim. 67 ming mana hozir. Realni hozir sanab olaylar. 67 ming qancha ekan? 67 ming. 63500 aka, 63500. Bu eski narxda bu. Ya'ni 2200li paytida bular hozir rasyot olyaptilar. Mana 63000. Bu akamizdan hozir so'raylar. Qanchadan beshlakinglar bu pulni? Aka, siz qanchadan beshlarsiz edi? Dekabr kelib. Dekabr kelib, buraymishlar ana ketgan uchun. Hozir bu yerga kelganingizga qancha bo'ldi hozir? 2 oyda shu. Shuncha olasiz 2 oyda? Yebay, 2 oyda, 2 oyda chiqibdilar mana shu 63,5 ming rezultatga. 15 kunda ya. Gap yo'q lekin borki, men ham hozir chiqarib kelib ishlamikin deyapman. Qaranglar, mana realni, realni mana sizlarga, realni metro Ozyornida 15 kunda 63 ming rubl, 63500 rubl eski narxda. Agar hozir 2700 dan hisoblasa, 63700 80 ming bo'ladi. Bu degani bir oyda 160 ming rubl bemalol kelib olsanglar bo'lar ekan. Hozir vaqt chiqyapti. Yandex kvartalda mana turibsiz, ko'rib turganingizdek, bu yerda bilasizlar, anchadan beri bizlar kompaniya shu yerda ishlaydi. Ishonchli kompaniya. Oliylari aytib o'tay, hozirdan videoni oxirigacha ko'rsanglar, hozir ishchilar bilan bu yerdagi mana yangi men o'zim jo'nataman bu yerga odam, har doim bizani bollamas, hammasi ishlayapti, ko'rib ko'rsating mana atrofda bollar qanday ishlayapti, mana hammasi ish jarayonda, skalat issiq, unaqa sovuq emas, ko'rasiz tovarlar mana ish jarayonida ketyapti. Bu yerda skalatga komplekt olish kerak, mana TZD yordamida ishlanadi. Ish jarayonida ancha ham shart emas, o'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rib turibsizlar, nima ish qilinyapti. Tovar kelyapti, tovarlarni magazini bo'yicha tarqatyapsizlar. Mana shu har bitta o'tkazayotgan pekinglar sizlarga pul hisoblanadi. Xo'p, sharoitini aytib o'tadigan bo'lsam, usloviyasi bizning kompaniyada norma bo'ladi. Bir kunda siz norma 1045 ta pek urishingiz kerak. Mana shu TZD yordamida har bitta mana shu tovar bo'lsa, mana shu tovardan 1045 ta qo'ysangiz, ana shu sizga 2650 rubl bo'ladi. Bu kimdan-kim obshaytida, obshakada yotsa, bizda obshayka bor. Bu obshaykamiz oylikdan 3000 rubl ushlab qolinadi. Ya'ni yarmini firma to'laydi, yarmini sizdan olib qoladi. 2 marta oylik beriladi. Ana shu 2 ta oylik jarayonda 1.5 ming rubldan atiga 1.5 ming rubldan ushlab qoladi, xolos. I registratsiyani yotoq joyingizga erkaklar uchun bu faqat yotoq joyingizga registratsiya bezplatni qo'yib beradi. Patent bilan kelasizmi, bez patent kelasizmi, farqi yo'q. Samiqlangni shu qo'lingizdagi migratsionkani sirog'i tugamagan bo'lsa bo'ldi, chunki sizga registratsiya biza qilishimiz kerak. Shuning uchun qo'lingizda patent, bez patent bemalol hamma kelsa bo'ladi, ishga olinadi. Aytib o'tdim, 1045 tasi bu sizga 2650 rubl. Agar siz uyingizdan qatnab ishlashingiz imkoniyati ham bor, ish vaqti 9dan 9 gacha faqat denda ishlanadi. Uyingizdan qatnab ishlasangiz bo'ladi. Metro Ozyorni 4-chi vexdan chiqqanda 610 avtobus bilan 10 minutlik yo'lda yetib kelasiz. Videoni oxirigacha ko'rsangiz, qanday qilib skalatga yetib kelishgacha videosini ko'rsatib qo'yaman. Shuning uchun videoni oxirigacha ko'ramiz. Demak, 2650 rubl bo'ldimi? 1045 ta urdingiz. Ana undan keyingisi abyomga hisoblanadi bu yerda. Aslanma bu yerda ish abyomga, ya'ni stavka emas. Bir kunda kimdir 1.5 ming uradi, kimdir 2 ming uradi. Siz qancha ko'p ursangiz, mana shu sizning foydangiz. Ya'niki, har 1045 tadan o'tgan 118-sizga 1045 turasiz, undan keyin dopalnitni urasiz. Kim sochi 1.5 ming tursangiz, 1.5 ming tangizni men hisoblab berishim mumkin. 1.5 ming ta pik urgan odam bir kuniga 3750 rubl ishlaydi. Hisoblab olasiz 3750 rubl. Har 118 ta dopalnitni siz qo'shimcha urgan pikingizga soat qo'shib beriladi 1 soatdan. 1 soatimiz 250 rubldan hisoblanadi. Shuni hisobga olib, sizda 1500 ta minimum mana hozir bolalar ko'ramiz, nechtadan uryapti, qaysi biri nechtadanda, shu hisobini keyin olaverasizlar. Chunki minimum 1000 ta urdingizmi, o'zi siz norma bajarildi degani 9-12 soat ish bo'ladi, 1 soat obed. Obed yarim soat bo'lganda ham har 10 har 2 soat, 3 soatda perekor bor, 2 martalar. Ish vaqti 11 soat.
hamma joyda indek. Mana hozir harakat qilamiz, bolalarni ishiga xalaq bermagan tarzda hamma hozir ishlayapti. Bu yerda eng qizig'i erkaklar ham, mana ayollar ham, semeni paralar ham hamma ishlaydi. Lekin semeni paramizga komnatamiz yo'q. Bizda obshakada yotog'imiz faqat erkaklar uchun, to'g'ri tushunasizlar. Ayollar qatnab ishlasanglar bo'laveradi. Metroga yaqin bu yer, avtobusda borib kelaverasizlar. Erkaklarga yotoq joyimiz bor. Semeni paralar shu yaqin oradan o'zingizlar kvartirada topib qatnab ishlasanglar bo'ladi. Agar siz qatnab ishlasangiz, kuniga 1000 ta norma o'rgan 2640 rubl ishlasa, yotoqxonada yotadigan. Agar siz uyingizdan qatnab ishlasangiz, 100 rubl baland oliy olasiz. Ya'ni sizga 2750 rubl yoziladi. Kuniga 1045 ta norma o'rganingizdan keyin. Ya'ni qolganlardan ko'proq oliy olasiz. Ya'ni plus tarafi ham bor. Agar siz uyingizdan qatnab ishlaydigan bo'lsangiz. Unda bo'lsa, hozir ish jarayoni mana prinsipini ko'ryapsizlar. Prinsipi mana shu. Qo'lingizda tazda, mana bu yerda mana magazin raqami tazda bilan olasiz. Tazda skanerlab qilib, misol uchun mana shu nima edi bu? Anaqami? Nima dedi buni? Reska. Mana bu reska, misol uchun bu yerga mana bu yerga skaner qilsangiz, bu yerga nechta reska tashlash kerakligini ko'rsatadi. Har bittasi sizga bir dona pik mana. Bu yerga 10 ta bitta reska kerakmi, bitta tashladingiz, sizga bitta plus uji ketdi. E keyingi magazinga o'tib ketaverasiz. Hozir mana ko'ramiz, mana bu yerda yangi kelgan bolalarimiz bor. Qani edi biz yangi kelgan bolamiz haligi bola? Bu yerda kim gapiradi? Mana ko'ryapsizlar, qarochi mana ish jarayonini mana aytishim, ta'riflashim hojati yo'q. O'zingizlar ko'zingizlar bilan ko'rib turibsiz, mana TSD yordamida hamma o'zining ishini qilyapti mana. Buni bir donasi bitta pik yuradimi shunda hozir? Bir donasi mana bitta magazinni ochyapti, yopyaptilar-da, o'sha bitta pik. Ko'ryapsizlar mana. O'zi TSD-da ko'rsatadi. Bitta magazinga nechta tashlash kerakligini. Shunga qarab siz tashlayverasiz bu yerga. 4 ta desa 4 ta, bitta desa bitta. Mana ko'ryapsizlar. Shunchaki bu yerda tovar tarqatiladi. Ya'ni sizga tovarlar keladi, ko'pgina bo'lib, skavatlarga, skavatlardan siz ularni magazinlarga tarqatasiz, magazin bo'yicha. Tushundingizmi? Mana nima ish qilish prinsipini har doim so'raysizlar, nima ish qilinadi, ishni ko'rsatmaysiz mana sizlarga. Erkaklar ham, ayollar ham bitta ishni qiladi. Aka ishlayaptilar, aka assalomu alaykum. Uzr, sizni bezovta qilmaymiz, ishni qilavering. Rahmat aka. Charchamayapsizmi? Ana Ahmad aka. Akajon, qanchadan beri bu yerda ishlaysiz bu kompaniyada? 3 oydan beri ishlayapti aka. Hop, 3 oydan beri o'sha ish qanday bo'lyapti aka, ish jarayoni? Ish aka og'ir emas. Prosta tak tezlikda ishlaysiz. Urgan pikingizga pul beradi. Urgan pikingizga? Urgan pikingizga pul beradi, normal oylik chiqadi aka. Oyliklari qanday bo'ladi aka? O'g'ri aldash bo'lmayaptimi? 15 kunlik zadda ish aka. 15 kun zadda ish boshda. 15 kundan keyin? Ha. 15 kunlik iz olaverasiz. Har 15 kunda bir pul olasiz. Bir oyda 2 marta. Bir oyda 2 marta pul olasiz. Ha, eslatib o'taman, oylik bir oyda 2 marta, har 25-chi, har 10-chi chisloda, har 15 kunlik 2 marta oylik olasiz. Xuddi shunday aka. Amaningizni so'rasangiz, amaningizni beradi aka. Amasini beradi, o'z vaqtida. O'rtasi bu yerda aka qancha ishlab topish mumkin? Minimum qancha, maksimum qancha topish mumkin? Ya'ni o'zingiznikini aytavering, mayli, u maksimum shart emas. Siz misol uchun qancha ishlab topdingiz bir oyda? 130 ming aka. 130 ming. 65 mingdan. 2 marta bo'lib olasiz. 2 marta olasiz. 65 mingdan. 15 kunda bir oylik olasiz. 65 mingdan mana 2 marta, haqiqatan 1 oyda 2 marta 130 ming. Stroyga o'xshab ketganlarsi yo'q. Ha, eng muhimi, eng sham mana haqiqatan men ko'rib turibman. Ish mana ish jarayoni qiyin emas, da? Bittani olasiz, qo'yasiz. Tezlikda ishlasangiz bo'ldi. Qancha ishlasangiz, shuncha pul topasiz. Ha, bu yerda odamlar qo'rqadi-da, mana bu qizlar, ayollar, bolalar ham даже avion qila olmayman deb. Qanday, nimasi, qanday qila olmasiz? Mana biz ham kelib O'zbekistondan kelib ishlab pul jo'natyapmiz uyga. Mana pul jo'natyapmiz. Mingdan ortiq jo'natib kelgan bo'lsangiz kerak. Xudoga shukr bo'ladi. Aka keladiganlar nima deysiz, bu keladiganlar qanday tasavvur? Mana ish jarayoningizni bitta ko'rsatib bering, mana nima qila? Pik uryapsiz. Keladiganlarga ishlaydigan odam o'zi ishlayveradi. Kelsa mana shu yerda normal ishlasa pulini oladi. O'qib ketadi. Pulini oladi, ha? Bemalol qo'rqma, kelaversan. Qo'rqmay kelaversin, u anaqasi yo'q. O'rgatiladi bu yerda hamma narsa, to'g'rimi? Ha. Hamma narsa ko'rsatiladi. Bu yerda ayollar ham, erkaklar ham hamma ishlayveradi, to'g'rimi? Ayollarga ham og'ir joyi yo'q.
Ayollar ham yordam beriladi. Ayollar ham yordam beriladi. Bemalol. Mana ko'rishinglar mumkin, ayollar ham bemalol ishlaradi. Unday bo'lsa, aka siz qayerdansiz? Men Andijondanman. Andijondaman. Men Namangandanman. Aka ishlaringizga mana bundan keyin 130 emas, 150 olaverasiz aka. 207 qaramiz. Inshaalloh aka. Mayli, omadingiz bo'lsin. Gapga rahmat aka. Ko'rasiz, haqiqatda shoshilishyapti, chunki premiya bu vaqt, bu pul bu yerda. Shuni hisobiga olinglar. Kelayotganda ham bu yerda. Bu yerda o'ynab yursangiz, siz izlagan pulni topolmaysiz bu yerda. Birga kelgandan keyin mana shu akalarimizga o'xshab mana ko'rasizlar, hamma harakati hech kim turgani yo'q. To'xtab qolganingiz sizni minusga ketganingizda bu. Chunki bu yerda har bitta pikingizga, har bitta urgan tovaringizga oylik olasiz. Mana operator ko'rsatyapti mana. Hamma ishlayapti. Kesinglar ham, sizlar ham xuddi shu mana ayollarga o'xshab, erkaklarga o'xshab, mana akalarimiz, ukalarimizga o'xshab shu yerda mana metro Azyornada mana Moskvadan ko'pchilik so'raydi, ish chiqaring Zuhriddin Moskvadan. Mana sizlarga ish. Qo'rqmanglar, bu yerda 2 kun, 3 kun ishni o'rganib olganlardan keyin mana yangi kelgan akalarimiz ham 3 kunda uje 1000 dan ortiq urishyapti. Bu uje 3000 deganida akalar. Ha endi 3 kunda 1000 o'rgandan keyin endi 1 oydan keyin ko'raverasiz, 1.5 2000 uradi. U degani 4000, 4.5000 degan. Mana shu ko'rib turganlarda shu ish jarayoni mana sizlarga qo'limdan kelgancha ko'rsatib berdim. Mana shu yerga kelsanglar, shu akalarimiz bilan o'zingizlar ko'rishasizlar. Hammani ko'p vaqtini olmaymiz. Meni maqsadim shu yerdagi ish jarayonini ko'rsatib berish edi. Mana o'sha taraflab berdim, ko'rsatib berdim. Mana hamma o'zining ishini qilyapti akalar. 18 yoshdan 45 yoshgacha faqat. Chunki bu yerda harakat qilish kerak. Endi jismoniy holatingizni o'zingiz bilasiz akalar. Biz ham aytolmaymiz-ku, misol uchun bor 50 yoshda mana shu 18 yoshli boladan tez ishlaydigan odamlar ham bor. Shunaqa odamlar agar bo'lsa, no harakat qilamiz. Lekin 45 yoshgacha buni ham to'g'ri tushunasizlar. Bu bizning talabimiz, tepada o'tirgan oqlar bor, ana shularni talabi. Shuning uchun bizdan xafa bo'lish yo'q. Bemalol dokumenti bor, yo'q akalarimiz. Ekrandagi nomerlar hozirda aloqaga chiqamiz. Bizning kompaniyaga puliga eng muhimi javob, ya'ni puliga aldamaydi. Men har doim sizlarni kelib shu yerda kuzatib turaman. Oylik olish jarayonlariga albatta kelaman. Eslagan bo'lsanglar, mana videoni qo'yib qo'ydim. O'tgan galda oylik olgan bolalarimizni o'zim shu yerda tarqatishga yordam berganman. Unday bo'lsa, hammaga xayr deb qolamiz. Ekran nomerlariga yana aytaman, aloqaga chiqib ko'ramiz. Albatta videomiz yoqqan bo'lsa, like bosib unutmaymiz. Bolalarga aloq bermaymizda. Endi videoni o'chirsak ham bo'ladi. Keyingi efirda sizlar bilan ko'rishguncha hammaga xayr deb qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.